Salam aleykum, hurmatli muxlislar. Bugungi mavzu juda ham dolzarb va aktual. Ko'pincha men eshitaman, shu o'zbekistonliklar gapirishadi. Nega islom moliyasi mahsulotlari juda ham qimmat, hattoki oddiy kreditdan ham ancha qimmatroq. Shu mana ikirchesi yoki ITFC'ni mahsulotlarini ishlatgan etishi mumkin. Mana hattoki oddiy valyutni kreditlardan ham qimmat deyishi mumkin. Bu savol tabiiy bo'lishi mumkin. Qatti va qaysi davlatlarda deylik, asosiy bu islom moliyasi rivojlanmagan davlatlarda bu savol ko'pincha tug'iladi. Deylik, mana yaqin sharq davlatlarida yoki Malayziyada yoki boshqa davlatlarda, deylik Pokistonda yoki Bangladeshda yoki Sudan, deylik qattiki islom moliyasi ancha rivojlangan bo'lgan davlatlarda unaqa savollar tug'ilmaydi, chunki islom banklari oddiy banklar bilan yaxshigina bir konkurensiya qilishadi, raqobatbardosh va u yerda u davlatlarda unaqa mavzu o'z turmaydi. O'shanga men bugun shu mavzu bo'yicha aytmoqchi edim va qanaqadir aniqlik kiritmoqchi edim men. Bu mavzu deylik ikkita qismiga bo'ldim men uni. Nimaga haqiqatdan islom moliyasi mahsulotlari qimmatroq bo'lishi mumkin? Va ikkinchi qism nega va odamlar ko'pchilik bilmaydi bu narsani, haqiqatdan islom moliya mahsulotlari ancha arzon tushishi mumkin oddiy mijoz uchun, lekin bu narsalarni ko'rmaymiz biz. Biz faqat zohir tomonini ko'ramiz, zohirni ko'ramiz, o'shanga biz ko'p narsani anglaymiz. O'shanga birinchi qismida nima to'g'risida gapiraman? Qanaqa tabiiy sabablar bo'lishi mumkin islom moliya mahsulotlari qimmat bo'lishiga? Ikkinchisi, qanaqa vaqtinchalik bir sabablar bo'lishi mumkin yoki sharoitlar shu islom moliya mahsulotlarini qimmat qiladigan? Va uchinchi qismda shu afsonalar to'g'risida gapiramiz. Qanaqa afsonalar bor, odamlar miflarni tushunmaydi va aytganimdek biz faqat bir zohiriy bir tomonni ko'ramiz. Bo'ldi, mana islom moliya mahsulotlari qimmatroq. Qanaqa qilib bu tushunmayman, islom moliya islom banklar foizsiz kredit berish kerak bizga. Biz borib mana eshiklar ochilib bizga so'raganimizdan keyin tekin pullarni berib shu xursand bo'lishimiz kerak deb odamlar o'ylaydi. Bu juda noto'g'ri tushunchalar. O'shanga bu shu har bitta bir deylik sabablarni ko'rsatishga harakat qilaman va nimagaligini va nima sababdan shu mahsulotlar qimmatroq bo'lishini. Birinchisi, avvalambor agar bankka borsangiz, oddiy bankka borsangiz, kredit kerak bo'lsa sizga banki sizdan so'raydi. Kredit bir mutaxassis sizdan so'raydi, garoviz bormi? Yaxshi garoviz bo'lsa i pul oqimlaringiz bo'lsa shu har oylik to'lovlarni to'lashga bo'ldi. Boshqa bank xodimi hech nima qiziqtirmaydi, bankka ham hech nima qiziqtirmaydi. Bo'ldi. Ulaga zo'r klient keldi degani hujjatlar tayyorlanadi, bo'ldi, sizga pul shu yerga tashlanadi, bo'ldi. Uni hattoki shu qanchalik qanaqa ishlatdingiz u pullarni, nimaga ishlatdingiz qiziqtirmaydi. To есть aytmoqchimanki, ish deyarli yo'q, xarajat deyarli yo'q bankda. Qachon asosiy bir xarajat boshlanadi? Qachon shu deylik mijoz to'lamasa yoki prosrochkaga tushsa, ana o'shanda deylik garovni sotish yoki yuridik tomondan hujjatlashtirish, boshqa mana shu garovga tegishli nisbatan bo'lgan jarayonlar boshlangandan keyin bank haqiqiy bir qanaqadir xarajatlarni qilish boshlaydi va o'shanga penya va shtraflar ancha balon, hatto shu foiz stavkasidan ham ancha balonroq bo'ladi. Chunki faqat o'sha paytda bank haqiqiy bir ishni boshlaydi, haqiqiy bir xarajatlar ketishni boshlaydi. Endi islom bank kim? Islom bank biz bilamiz hammaligimiz, islom bank bu hamkor, klientga mijoz uchun hamkor bo'ladi. Nima deylik, mana men islom bankga borib aytsam, menga qanaqadir mol kerak yoki uskuna kerak desam, shu mendan murabah qiladi. Nima bo'ladi? Bank birinchi sotib olish kerak va hamma sotib olish xatarlarini o'ziga olish kerak va undan keyin sotadi. Bu deganiki, oldi sotdi muomalasi. Yoki men arendaga olmoqchiman, men lizingga olmoqchiman qanaqadir uskunalarni, shu bank birinchi sotib oladi deb ularni menga ijaraga beradi. Yoki sherikchilik qilmoqchimanmi? Men bilan sherikchilik tuzish kerak. Yoki men kvartira deylik yoki ko'chmas mulkka sotib olmoqchiman men. Qanaqa bo'ldi? Bu yerda 3 ta kontrakt tuziladi. Bu yerda mushoraka kontrakt tuziladi, ikkinchisi bu yerda ijara kontrakt tuziladi, uchinchisi sotuv kontrakt tuziladi. I orasida ham va'dalashish bo'ladi. Bu va'd deydi buni. Mijoz bankka va'da beradi, i bank mijozga ham va'da beradi. O'shanga aytmoqchimanki, bu hamkorlik albatta qanaqadir bir hujjatlar talab qiladi, vaqt talab qiladi.
o'ziga xos bo'lgan shartli bo'ladi, o'ziga yarasha mana deylik xarajatli bo'lishi mumkin. Albatta bo'ladi shunaqa xarajatli. Notariusga borish kerak, boshqa qilish kerak, dokumentlarni hammasini ko'rib chiqadi. O'shanga bu yerda ham vaqt ko'proq ketadi, ham xarajat ko'proq bo'ladi. Bu birinchisi. Ikkinchisi, Islom bankida shariy nazorat degan narsa bor. Shariy nazorat. Bu narsa albatta hech qaysi oddiy bankda yo'q va bu ham juda katta xarajat bank uchun. Nimaga men tushuntirib beraman qisqacha, nima degani shariy nazorat. Shariy nazorat degani bu har bitta Islom bankida shariat shariy nazorat bo'limi bo'lishi kerak. Bo'limi uni ishi ikkita. Ikkita bu ikkitaga bo'lingan. Birinchisi bu mahsulotga qanaqadir o'zgartirishlar kiritilgan bo'lsa yoki yangi mahsulot deylik bank ixtiro qilgan bo'lsa va bozorga taklif qilayotgan bo'lsa yoki yangi qanaqadir loyiha bo'layotgan bo'lsa yoki deylik bank qanaqadir aksiyalar sotib olmoqchi, o'shanda shu loyihani albatta shariy nazorat bo'limi ko'rib chiqish kerak va aniqlash kerak. Bu yerda shu islom deylik fiqhiga qanaqadir zid joylari bormi yoki xilof joylari bormi, qanaqadir bir noto'g'ri shartlari bormi yoki umuman deylik shu mahsulot yoki shu loyiha umuman shu islom shariat qonunlariga to'g'ri kelmaydi, fiqhul muomala qonunlariga to'g'ri kelmaydi. Mana mashina, to есть birinchi qismi bu shariat nazorati bo'limi, kredit qismi bilan likvidlik, g'aznachilik yoki fondirovaniye deydi, shu moliyalashtirish bo'limlari bilan bir nima deydi, bir plotni ishlaydi birga. Plotni ishlaydi birga. Nima uchun? Shu aniqlash uchun. Shu hamma deylik mahsulotlar va jarayonlar va shartlar, yangi shartlar yoki shu har bitta muomalaga xos bo'lgan shartlari aniq shu islom fiqhiga to'g'ri kelayotganligini. Bu har bitta shu mahsulot yoki o'zgartirishga taalluqli bo'lgan narsa. Ikkinchi narsa bu shariy audit deydi buni. Bu nima degani? Bu deganiki, har yili Islom banki shu shariy auditdan o'tish kerak. Bu nima degani? Bu deganiki, bank shu hech qaysi shu islom huquqini qoidalarini buzmagan holda shu amaliyotni olib borgani to'g'risida shu tasdiqlash bo'ladi. Bu deganiki yilida har yili shu shariy auditor bo'lishi mumkin. Bu shariat atdelini o'zini yoki ichki audit atdelini ishlari bo'lishi mumkin. Ular tekshiradi. Dagavorlarni tekshiradi, shartnomalarni tekshiradi, jarayonlarni tekshirishadi, yangi mahsulotlarni tekshiriladi. Hamma deylik bo'lganmi shunaqa holat, qanaqadir yangi produkt chiqarildi bozorga, lekin shariat bo'limi bilmadi bu narsani. Agar bunaqa bo'lsa, u bank hech ham shu nima deydi, o'sha auditdan o'ta olmaydi. Yoki qanaqadir yangi shartlar kiritildi-da, ularni shu shariat bo'limidan o'tkazilmadi. Mana bu ikkita, birinchisi shariat consulting deydi buni, shariat yoki product development deydi, to есть mahsulotni yaratish jarayonida ishtirok etadi. Ikkinchisi bu audit qiladi o'zini shu bankdagi jarayonlarni audit qiladi. Uchinchi jarayon bu shariat qo'mitasi. Mana birinchi shariat atdeli, shu nazorat, shariat nazorati bo'limi hamma dokumentlarni yig'adi, polniy o'rganib chiqadi shu yangi shartlarini yoki yangi mahsulotni i shu butun hujjatni tayyorlab shu shariat qo'mitasida u yerda olimlar o'tiradi, shariat qo'mitani deylik a'zolari bor, olimlar bo'ladi. O'shalar keyin fatvo chiqaradi. Mumkinmi yo'qmi unaqa tranzaksiya qilish, mumkinmi yo'qmi shu yangi mahsulotni chiqarish. Bu ham juda katta xarajat etmoqchiman, juda katta xarajat. Особенно mana shu kichkina bankosi unga qaraganda o'sha xarajatlarni juda katta bir qismini olish mumkin. Katta deganim sezilarli degani. Вот. Uchinchi narsa bu Islom banki, islom moliyasi rivojlanmagan davlatlarda, mana O'zbekistonga, Qozog'istonga o'xshagan va ko'p boshqa davlatlarga o'xshagan shunaqa tizimlarda juda ham bir katta noqulayligi bor. Bu nima? Bu deganiki, ikkita tomondan. Birinchi likvidlik tomondan. Deylik, oddiy bank xohlasa shu banklar aro likvidlik bozoriga murojaat qilish mumkin. Luboy payt har kuni overnight olish mumkin. To есть bir kechasi pullarni olish mumkin, bir haftalik pullarni olish mumkin, bir oylik pullarni olish mumkin, juda ham arzon pullarni olish mumkin.
pullarni olish emas, pullarni joylashtirish mumkin. Joylashtirish mumkin. Bu deganiki, shu kerak bo'lmagan likvidli bankda ortiqcha likvidli shu bozorga tashlanadi va o'sha foizni olib keladi. Bu deganiki, o'sha bank har bir tinini ishlatadi. Ammo lekin Islom banki agar O'zbekiston bozorini qarasak, Qozog'istonni, Tojikistonni, Qirg'izistonni va boshqa ko'p davlatlarni Islom moliyasi deylik 20% dan kam bo'lgan shu davlatlarni bank tizimidan umuman 20% dan kamroq bo'lgan sistema darajasiga yetmagan bo'lgan davlatlarda unaqa imkoniyatlari yo'q. O'zi deylik mana Malayziyada yoki yaqin sharq davlatlarida bu likvidli jarayonlarda sukuk ishlatiladi, qisqa muddatli sukuk ishlatiladi, vakolat instrumentli ishlatiladi yoki commodity murabaha deydi. Вот, yoki mana oddiy banklar deylik repo qilishi mumkin, to'g'rimi? Repo qilishi mumkin. Juda ham bir deylik mana pul oson pul keladi oddiy bank. Islom banki unaqa qila olmaydi. Bu deganiki, o'sha pul likvidli albatta Islom bankiga kerak, chunki to'lovlarni qilish kerak. Ammo lekin bu pul prostak yotadi. Bir tiyin olib kelmasdan yotadi. Ikkinchi tomondan fondirovanie deydi buni. Bu moliyalashtirish bazasi. Birinchisi aktivlar to'g'risida gapirdik, hozir endi passivlar to'g'risida gapiryapmiz. Bank qayerdan pul oladi, например, o'zini faoliyatini moliyalashtirish uchun. Oddiy bank, albatta oddiy banklik katta bo'ladi, resursni bazasi katta bo'ladi, filiallari ko'p bo'ladi. Ularda davlat korxonali klientlar bo'lishi mumkin, katta-katta deylik korxonali klientlar bo'lishi mumkin va tag'in o'sha interbankdan, interbank degani shu banklar aro likvidli bozorda shu arzon-arzon pullarni jalb qilishi mumkin. Juda ham arzonga pullarni jalb qilishi mumkin, kerak bo'lsa markaziy bankdan ham jalb qilishi mumkin. Bu deganiki uni moliyalashtirish bazasi juda ham arzonga tushadi. Hattoki mana katta korxonalar, davlat korxonalari arzonga pullarini qo'yadi o'sha omonatlarda, muddatli omonatlarda shu pullarini qo'yadi. Islom bankichi, Islom bankida deylik mana ertaga O'zbekistonda ochilsa yoki Qozog'istonda deylik mana shu yoki boshqa davlatlarda ularda unaqa imkoniyat yo'q. Oddiy holatda banklar juda kichkina bo'ladi. 1% ham, undan ham kamroq butun bank tizimidan ulushi bo'lish mumkin. Ularga hech qaysi katta korxona bormaydi, hech kim arzonga pul bermaydi, chunki nimaga? Oddiy banklarda shu banklarni, bank depozitlarini, bank omonatlarini kafolatlantirish bor. Ammo lekin Islom bankida bu tizimi yo'q va o'shanga riski ham ko'proq, xatarlari ko'proq. O'shanga omonatchilik aytadiki, menga undan ham kattaroq kerak shu foiz yoki foiz demaymiz. Kattaroq menga daromad kerak, daromad bir darajasi katta kerak menga. Chunki kattaroq risk oladi bu yerda. Yo pulni yo'qotish riski bor bu yerda. O'shanga Islom bankiga ham aktiv tomondan pul ishlay olmaydi, bu yerda yutqizyapti. Ham moliyalashtirish tomondan arzon pulni jalb qila olmaydi. Bu juda ham katta, juda katta bir noqulaylik bank uchun, Islom banki uchun va juda katta farq yaratib beradi oddiy banklar bilan raqobat bo'lish uchun, raqobatbardosh bo'lish uchun. Bu juda katta ta'sir qiladi o'sha bank o'zini foyda normasiga, o'zini aktivlarining sifatiga va boshqa ko'rsatkichlarga. Ana o'shanga aytmoqchimanki, hech kim shu bir qanaqadir oddiy bir fikrlash kerak emas, nimaga islom moliya mahsulotlari qimmatligini. Eng oxirgisi, eng katta bir muammo bu tabiiy ravishda shu Islom moliyasi yangi kirib kelgan yoki endi bir 3-4 yil bo'lgan davlatlarda islom banklari juda ham kichkina bo'ladi. Oddiy bankga qaraganda. Deylik, mana oddiy bank 50 ta filiali bo'lishi mumkin, 100 ta filiali bo'lishi mumkin, aktivlari 2-3 milliard dollar bo'lishi mumkin. Islom bankga qarasangiz, birinchidan 1-2 filial bo'lishi mumkin. Bu deganiki, klientligi juda ham noqulaylik yaratiladi bu yerda. Ikkinchidan, bank kichkina bo'ladi. Bu nima degani, aytganimdek, birinchidan yaxshi sifatli mijozlarni jalb qila olmaydi. Вот, bu birinchisi. Lekin ikkinchi tomondan ham operatsion xarajatlari va ma'muriy xarajatlari, umuman biznesga tegishli xarajatlar juda ham balon bo'ladi. Chunki ular qanaqa bu xarajatlari qat'iy bo'ladi. Bu deganiki, o'zgaruvchan bo'lmaydi bu xarajatlar. Asosan shu qat'iy bo'ladi. Nima ma'noda? Bu deganiki, mana ma'muriy xarajatlar yoki operatsion xarajatlar kichkina aktiv bazasiga bo'linish kerak yoki oddiy bankda juda ham katta bazaga bo'linish kerak. Deylik, mana deylik dasturlash xarajatlari yoki arenda yoki umuman qanaqadir boshqa ma'muriy xarajatlar, oylik personalni oyligi, buxgalteriya, deylik markaziy banki deylik mana compliance deydi buni, hamma
qo'ygan har xil qonunlarga rioya qilish judayam ko'p. Shu operatsion расходlari shu kichkina bo'lganiga bankini o'sha ulushi juda katta bo'ladi. Ana ya'ni nima degani, mana men nima to'g'risida aytmoqchi edimki, mana uch tomondan biz aytdik. Uch tomon real juda katta noqulaylik Islom bankiga. Bu deganiki, birinchi tomondan likvidlikni joylashtirishga imkoniyatlari yo'q. O'shanga pul ishlamaydi, pul investitsiya qila olmaydi Islom banki va pul ola olmaydi. Ikkinchi tomondan fondirovaniya bazasi, bu deganiki, shu moliyalashtirish bazasi juda ham imkoniyatlari kam Islom bankida, yaxshi sifatli klientlarni ola olmaydi, arzonga pullarni, investitsiyalarni jalb qila olmaydi. Bu juda katta xarajat tomonidan katta bir zarba bo'yapti. Uchinchi zarba bu kichkina bo'lganligi, bank kichkina bo'lganligi. Bu deganiki, mana даже mana Markaziy banki konsentratsiya degan, bir mijozga konsentratsiya degan narsa bor. Islom banki xohlasa ham katta klientni, katta mijozni jalb qila olmaydi. Chunki kapitalga qaraganda, boshqa parametrlarga qaraganda konsentratsiyasi juda katta bo'ladi. Ana o'shanga nima qilish kerak bo'ladi bank? Islom banki qimmat bo'lsa ham shu klientlarni jalb qilish kerak bo'ladi. Qimmat bo'lgandan keyin tabiiy ravishda shuncha mana noqulayliklar, shuncha zarba olgandan keyin albatta mahsulotlari qimmatroq bo'lishi kerak. Mana qanaqa vaziyatga duch kelyapmiz biz? Shu shunaqa davlatlarda, islom moliyasi rivojlanmagan davlatlarda qanaqa vaziyat? Bu shunaqaki, oddiy banklarda xarajatlari ancha past bo'ladi va daromadlari ancha katta bo'ladi. O'shanga pastroq tushirish kerak. Islom banki ancha xarajatlari katta bo'lib turib, daromadlari past bo'lsa ham, bir xil yursa ham, hattoki daromadi balonroq bo'lsa ham, o'shanda ham foyda darajasi Islom bankda ancha past bo'ladi. Ya'ni kim aksionerlari, egalari, shu Islom banki egalari ancha kichkina shu daromad profitability dedim ona, shu daromad prebilness deydi, rentabilness kapital deydi, kapital foydasini darajasini juda ham past bo'ladi. Ana o'shanga bu mavzularni bir aniq tushunish kerak. Nima deydi, bir nimaga unaqa Islom bank mahsulotlari qimmat deb unaqa shoshqilinchda shu xulosaga kelish kerak emas. Bu noto'g'ri. Albatta, endi men bu yerda hech kimni ayblamayman, chunki odamlar bilmaydi bu narsani. Mana shu biz shu Islom bankini ichida bo'lganimizda, shu tarmoqning ichida bo'lganimizga bilamiz bu narsani. O'shanga shuni aytmoqchi edim, tushuntirmoqchi edim bu narsani. Odamlar tushunish kerak, xalqdan tushungandan keyin boshqacha fikrlashni boshlaydi. Endi bitta narsani aytmoqchiman, oxirgi narsa. Menga mana уже aytishyapti, bo'ldi deyishyapti. 15 minutdan oshib ketyapti bu ko'rsatuv. Oxirgi narsa nimada? O'zi islom axloqiga, islom moliya tamoyillariga umuman to'g'ri kelmaydigan narsa bitta narsa bor. Bu vaziyatdan foydalanib foydasini oshirtirib yuborish. Bu juda yomon narsa. Bu eksploatatsiyaga olib keladi, bu vaziyatdan foydalanishga olib keladi. Bu juda ham nima deb, bu zulm. Zulm oddiy tilda gapirganda bu zulm, adolatga qarshi narsa, bu butun islom axloqiga zid bo'lgan narsa, islom moliyasiga zid bo'lgan narsa va buni qiladigan odam islom moliyasini, tamoyillarini va axloqga zid bo'lgan narsa nima deydi, o'zini urgan bo'ladi. Ana o'shanga biz shu narsani tushunib, bu narsani tushunib, ikkinchi nima deydi, shu zohiridan xulosaga kelishimiz kerak emas. Bugungi mavzu shu, shundan iborat. Keyingi mavzuimda, xudo xolisa, nimaga islom moliyasi mahsulotlari ancha arzon bo'lishligini va qulay bo'lishini to'g'risida aytib beraman. Yaxshi qolinglar.